Eldor Shomurodov Italiya Grandiga o'tishi mumkin. Ayni paytda Italiyaning Genoa jamoasi safida to'p surayotgan o'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurodovga Turinning Juventus klubi qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqadi. Jumladan bu haqida Italiyaning eng nomdor nashrlaridan biri Tutto Sportning muqovasida yozildi. Nashrning qayd etishicha, Eldor Shomurodov Juventus hujumchisi Alvaro Morataga zaxira varianti sifatida ko'rilmoqda. Yanada e'tiborlisi, Genoa hujumchisi Eldor Shomurodov turinliklarning transfer maqsadlaridan biri deydi taniqli nashr. Ma'lumotlarga ko'ra, Eldor Shomurodov yozgi transferlar chog'ida Juventus jamoasiga o'tishi mumkin. Futbolchi joriy mavsumda Genoa safida 11 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 2 assist qayd etdi. Jumladan u kubok uchrashuvida Sampdoriyaga qarshi o'yinda, chempionat doirasida Latsioga qarshi bahsda jamoasi goliga ham mualliflik qildi. Parma va Sassuolo jamoasiga esa gol urishga muvaffaq bo'ldi.